Ma'lumotlarga qaraganda hozir O'zbekistonda 350 mingdan ortiq o'rta tibbiyot xodimlari va 6 mingga yaqin oliy ma'lumotli hamshiralar faoliyat yuritib kelmoqda. Biroq ushbu mutaxassislar mehnat bozoridagi xalqaro standartlarga javob beradimi? Afsuski unday emas. Bugun tibbiyot sohasidagi islohotlarning asosiy yo'nalishlaridan biri yuqori malakali tibbiyot kadrlarini tayyorlashdan iborat. Shu maqsadda 2023-2024 o'quv yilidan boshlab tibbiy kollej va texnikumlarda kadrlar tayyorlash tizimi mutlaqo yangi tizim va yo'nalishlarda yo'lga qo'yiladi. Shuningdek xalqaro ta'lim dasturlari joriy etiladi. Xo'sh, bu qay tarzda amalga oshiriladi? Antropometriya o'lchovlari. Hozirgi bu kelajak yoshlarimiz uchun xalqaro ta'lim dasturlari asosida darslar o'tilishi biz uchun juda ham katta yutuq. Oldin bunday imkoniyatlar bo'lmagan. Hozirda bizda yaratilayotgan shart-sharoitlar ularning paytlarida bo'lmaganini ta'kidlaydilar. Hozirgi paytda Sog'liqni saqlash vazirligida funksioner qilayotgan 74 ta tibbiyot kollejlari to'liq xalqaro standartlar asosida transformatsiya qilinadi va ularda tayyorlanayotgan strukturasi va ularning olib borish boshqaruv mexanizmlari xalqaro standartlarga yaqinlashtirib, ularda 3 ta yo'nalishda o'rta tibbiyot kadrlarini tayyorlash tizimi yo'lga qo'yish rejalashtirilgan. Bu birinchi yo'nalish bu 2 yillik dastur asosida umumiy amaliyot hamshiralarini tayyorlash, ya'ni o'sha biz aytayotgan oilaviy shifokorlik punktlari bu maxsus dasturlar asosida 2 yillik hamshiralar tayyorlanadi. Va ikkinchi yo'nalish bu 3 yillik dastur asosida 15 ta mutaxassislik yo'nalishida tor doiradagi ixtisoslashgan hamshiralar xalqaro standartlar bo'yicha tayyorlanadi. Va uchinchi yo'nalish bu oliy ta'lim muassasalarida oliy malakali hamshiralarni tayyorlash bu 4 yillik dastur asosida bo'ladi. Muhtaram prezidentimizning mana sa'y harakatlari asosida bir turuvchi kurs talabalari o'z mutaxassisligi yo'nalishi bo'yicha shifokor sifatida ishga joylashtirishga ruxsat berildi. Bu ham juda katta yutuqlardan bittasi bo'ldi. Qarorni eshitib biz yoshlar juda ham xursand bo'ldik. Endilikda kollej va texnikumlarda xalqaro ta'lim dasturlari asosida darslar o'tilishi biz uchun juda ham katta yutuq, katta imkoniyatlar eshigini ochadi. O'z malakamizni oshirish, yangi texnikalardan foydalanish imkoniyatini beradi. Ayrim davlatlarda ta'lim olish hattoki pulli. Bizni esa mana shu texnikumimizda nemis tilini o'rganishib biz yoshlarni jahon standartlariga raqobatdosh kadrlar bo'lib yetishimizga katta imkoniyatlar eshigini ochadi. Shunchalik imkoniyatlarni yaratib berayotgan yurtboshimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Oldin bunday imkoniyatlar bo'lmagan. Qachon eshitdingiz hamshira chet elga borib ta'lim olganini? Lekin hozir bizda bor. Biz bo'lajak hamshiralar jahon universitetlariga bemalol borib ta'lim olishimiz, u yerda amaliyot o'tashimiz ham mumkin va o'sha yerda o'rgangan tajribalarimizni o'z yurtimizga kelib amaliyotda qo'llashimiz ham mumkin. Bunday imkoniyatlarni bizga yaratib bergan yurtboshimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz va shu qatorda o'z kasbimizni ustasi va mutaxassis bo'lib yetishishga va'da beramiz. Bugunga qadar yurtimizdagi hech qaysi tibbiyot texnikumi yoki kollejda qo'shma ta'lim dasturlari bo'lmagan. Yangi o'quv yilidan boshlab Turkiya, AQSh, Germaniyaning ilg'or universitetlari bilan hamkorlik yo'lga qo'yiladi. Shuningdek, respublika kollej negizida shifokor va hamshiralarni tayyorlash bo'yicha Saudiya Arabistonining Al-Habib Akademiyasi va Turkiyaning Sog'liq bilimlari universiteti bilan hamkorlikda hamshiralar akademiyasi ochiladi. Hozirda ba'zi tibbiyot kollejlarida mazkur jarayon boshlab yuborilgan. Bizda texnikumimiz bir qancha ilmiy amaliy markazlar bilan, davolash profilaktika muassasalari bilan hamkorlik shartnomalari tuzilgan. Texnikumimizda Germaniyani APASKA proyekti asosida 2 ta guruhimiz, ya'ni 30 nafardan iborat yoshlar ta'lim olmoqda, nemis tilini o'rganmoqda va shartnomalar tuzganmiz. Aprel oyida Germaniya Respublikasiga ketishadi. Bolgariya davlati bilan bu dasturlarni hamkorlikda ishlab chiqish bo'yicha va Bolgariyaga bizni bitiruvchilarni bandligini ta'minlash bo'yicha ham hamkorlik shartnomalarini tuzganmiz. Endi oliy ta'lim muassasalarida oliy toifali hamshiralar tayyorlash 4 yillik xalqaro o'quv dasturlari asosida yo'lga qo'yiladi. Bunda talabalar 2 yil O'zbekistonda, 2 yil xorijda ta'lim oladi. Muhtaram prezidentimizning yordamlari asosida hozirgi paytda mana shu oliy ta'lim muassasalarida simulyatsion markazlarni tashkil qilish maqsadida yetarli mablag'lar ajratilib, shunga yo'naltirilyapti. Bu simulyatsion markaz talabaga o'qituvchi ishtiroksiz, talaba ma'lum bir nazariy bilimlarni olgandan keyin o'sha nazariy bilimlarni amaliyotda qo'llashdan oldin maxsus robot simulyatorlarda bajaradi. Agar uni to'g'ri bajara olsagina, robot simulyator bunga otsenka qilib chiqaradi. Bu ham bir shaffof mexanizmlardan biri hisoblanadi. Oliy ma'lumotlarni hamshiralarga tayyorlashni qo'shma ta'lim dasturi asosida tayyorlash tizimi ham yo'lga qo'yish rejalashtirilgan. Mana shu 23-24 o'quv yilidan hozirgi dasturlar ishlab chiqib, programma tayyorlangan. Buning asosiy mazmun-mohiyati ta'lim dasturlari o'sha universitetlar bilan hamkorlikda tayyorlab, hamshira 2 yilni O'zbekistonda va 2 yilni o'sha belgilangan universitetlarda, xorijiy universitetlar malaka tayyorlanadi. Bu ham bosqichma-bosqich xalqaro ta'lim standartlarining
o'sha O'zbekistondagi hamshira tayyorlash tizimini ham bosqichma-bosqich mashhur tizimga o'tkazilishiga imkoniyat yaratib beradi. Men bir narsani misol qilib aytsam, masalan, o'zimning xolam ham oliy toifali shifokorlar. Ular bilan har gal suhbatlashganimizda, hozirda bizda yaratilayotgan shart-sharoitlar ularning paytlarida bo'lmaganini ta'kidlaydilar. Albatta, biz tibbiyot xodimlari aholining sog'lig'ini saqlash uchun malakali javobgar shaxs hisoblanamiz. Shuning uchun biz shu yutuqlardan, imkoniyatlardan foydalangan holda malakali kadr bo'lib yetishib chiqishimiz kerak. Biz bo'lajak tibbiyot xodimlari mana shunday shart-sharoitlardan foydalangan holda yuqori natijalarga erishishga va'da beramiz. O'z vaqtida bizani talabalik davrlarimizda, kollejda o'qib yurgan paytlarimizda hamma yo'nalishdagi xodimlarni shu paxta terimlariga olib borishardi, jismoniy mehnatlarga jalb qilishardi. Bu kadrlarni o'zini ishiga to'g'ri yondosh sifati tushib ketar. Bemorlarimizga to'g'ri vaqtida sifatli yordam ko'rsata olmas. Hozirgi bu kelajak yoshlarimiz uchun juda ham katta imkoniyat o'zlarining ustida ishlashlari, malakalarini oshirish uchun kadrlarimiz o'z vaqtida to'g'ri bilim olishlari, to'g'ri kadr yetishtirishda juda ham shularga ko'proq o'zining tajribasini oshirgan xodimlarimizga yelkadosh bo'lib ko'proq yonda tursa, maqsadga ham muvofiq bo'lardi. Kelgusida tibbiyot xodimlariga malaka toifasini berish tizimi 2023 yil 1 apreldan boshlab mutlaqo yangicha formatda yo'lga qo'yiladi. Unga ko'ra, talabgorlarning hujjatlari onlayn qabul qilinadi. Shuningdek, talabgorlarning malaka talablariga muvofiqligi, nazariy bilimlari va amaliy ko'nikmalari 3 bosqichli tizimda baholanadi. Sinov jarayonlari onlayn tarzda olib boriladi. Tizimda faoliyat yuritayotgan rahbar kadrlarni sog'liqni saqlashni boshqarish yo'nalishida tibbiyot diplomatiyasiga o'qitish tashkil etiladi. Bugun tibbiyot sohasini isloh qilish zamirida tibbiy xizmat ko'rsatish sifatini oshirish kabi ezgu g'oya va ulkan maqsadlar mujassam. Zamon talablariga javob beradigan mutaxassislarni tayyorlash borasida boshlangan sa'y-harakatlar esa ayni maqsad yo'lida yana bir qadamdir.